Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Bu jo'jamiz Uxil zotiga mansub bo'lgan, pati oq, o'sha go'shtlari qora, ko'k tuxum tug'iydigan порода mizdan hisoblanadi. Ular jinday yomonroq hisoblanadi. Masalan, endi bitta qo'lda qiyin bo'lyapti. Mana, go'shtlari ham, badani ham qora. Go'shti ham qora chiqadi. Masalan, bu Uxayl zotini ajratishda asosan buni tiliga e'tibor beriladi. Mana, tilini ham ko'radigan bo'lsangiz, tili ham qora. O'zi ham qora, ko'zlari ham qora, hamma joylari qora bo'ladi. Faqat bu jo'jamizni pati oq uxaylimizdan hisoblanadi. Bu endi ko'k tuxumdan chiqqan. Buni onasi pati oq bo'lgan. Xo'razimiz qora patli uxayl bo'lgan. Lekin bu jo'jamiz ham oq patli uxayl bo'lib chiqdi. Bundan yana bitta ikkita bor.